الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم بعد أول مران سرسنين تورنج آيات الله تعالى وأنزل الفرقان وزاد فرقان وين أسرى سنين برزون مرنج دا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك الحمد لله دين u zot farzand tutmadi va unga mulkida sherik ham yo'qdir va arof surasining bir yuz to'qson birinchi bir yuz to'qson ikkinchi oyatlarida ular hech bir narsa yaratmaydigan yaralaydigan narsalarga sig'inadilarmi allohga sherik qilib ular o'zlariga yordam olishga ham qodir emas va sig'inuvchilariga yordam berishga ham qodir emas va keyin ahqof surasining sakkizinchi oyatida qur'onni payg'ambarimiz to'qigan deyvuvchilar shubhasiga raddiya beradi kafa bihi shahidan bayni baynakum g' yoki ular bu kitobni uni o'zi to'qiyapti deydilarmi ayting agar men to'qiganimda ollohdan meni qutqarishga hech qanday narsaga sizlar molik bo'lmasdinglar ya'ni olloh meni qo'yib qo'ymasdi agar to'qisam u bilib turibdi o'zi sizlar nima gaplarga sho'ng'ayotganinglarni men bilan sizlar o'rtanglarda uning o'zini guvohligi kifoya bu mag'firatlik rahmlidir ya'ni anfol surasining qirq birinchi oyatida o'ttiz birinchi oyatida ularga robbiylar nima nozil qildi deyilsa ular o'tmishdagilarning afsonasi bu deydilar va isro surasining to'qson to'rtinchi oyatida aytadi odamlar hidoyat ularga o'zi kelib turgan paytda iymon keltirishlaridan ularni to'sgan narsa olloh basharni payg'ambar qilibdimi deyish bo'lardi senga qopdimi degan ya'ni aql o'rgatish oddiy odamlar ularga o'xshab yeb ularga o'xshab ichib uxlaydigan odam payg'ambar bo'lishi ularni aqliga sig'masdi muminun surasining o'ttiz uchinchi oyatida ham bu ma'noga ishora qiladi ya'kulu mimma mimma ta'kuluna min va yashrabu tashrabun ha bu payg'ambar deganilar sizlar yeydigan narsalardan yeb yuribdiku sizlar ichadigan narsalardan ichib yuribdiku deb ta'no qilishardi bugun o'ninchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil al furqon surasining tafsirini boshlaymiz furqon farqlab beruvchi degani ya'ni ajratib beruvchi haq bilan botilni ajratib beruvchi degani bu makki sura makkada nozil bo'lgan mavzular ham makka suralarining mavzularidan haq bilan botil o'rtasidagi kurash qonunlarini haq ahlini alomatlari nima botil ahlini alomatlari nima ularni shubhalari nima haq ahli shubhalariga nimalar deb javob beradi haq ahlining oqibati nima bo'ladi botil ahlini oqibati nima bo'ladi ana shu qonunlarni o'rgatadi demak haq bilan botil o'rtasidagi kurashlarni sunanlarini o'rgatadi ya'ni yo'llarini suradan asosiy maqsad ana shu o'z nomidan ko'rinib turgandek furqon haq va botil ajratib beradi asli o'zi quron furqon faqatgina bu sura emas endi bu surani furqon deb nomlanganining sababi mana birinchi oyatida tabarok al furqon ala abdi bandasiga furqonni tushirgan zot barakotlidir deb shu qur'onni furqon deb nomlanadi shuning uchun bu surani ham furqon surasi deb nomlangan bu sura rasululloh sallollohu alayhi vasallam zamonidan furqon deb nomlangan ya'ni keyinchalik sahobalar nomlagangina emas bunga bitta dalil imom buxoriyda kelgan rivoyat umar roziyallohu anhu aytadilar men hishom ibn hakim degan kishini sahobiyni furqon surasini o'qiyotganini eshitib u boshqacha qiroat qilayotganda rasulullohni oldiga yetalab olib bordim uni deganlar ana o'shanda ishora borki rasulullohning zamonidayoq o'zi bu sura furqon surasi deb nomlanardi qur'onda furqon so'zi yetti marta kelgan baqara surasida ikkita keladi ellik uch va bir yuz sakson beshinchi oyatlarida olimron surasining to'rtinchi oyatida u uchinchisi anfol surasining qirq birinchi oyatida bu to'rtinchisi ambiyo surasining qirq sakkizinchi oyatida bu beshinchisi keyin mana furqon surasida bu oltinchisi hammasi kitoblarga ishlatilgan faqat qur'onga va qur'ondan avvalgi muso alayhissalomga tushgan kitoblarga yettinchisi anfor surasining yigirma to'qqizinchi oyatida keladi unda kitobga ishlatilmaydi deyiladi agar ollohga taqvo qilsanglar olloh sizlarga furqon beradi deydi ya'ni haq bilan botilni ajratadigan aql farosat beradi endi ana shu yettita o'rinni jamlab bitta xulosa chiqaramiz oltitasida kitob haqida ketyapti furqon so'zi bittasida kishiga furqon berilishi gapirilyapti bu nima degani qur'onni kim taqvo bilan o'rgansagina unga qur'on furqon qilib beriladi degan chunki olloh shuni aytyapti mana shu anfor surasining yigirma to'qqizinchi oyatida intattaqulloh yajaallakum furoni agar ollohga taqvo qilsanglar furqon beramiz bundan chiqadiki betaqvo bo'lib qur'oni yodlab olish hech odamga haq bilan botilni o'rtasini ajratish xususiyatini bermaydi buni tasdig'i mana fosiq qorilar munofiq qorilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari buni bashorat berganlar munofiq ummatimning aksar munofiqlari qorilardir deganlar nimaga ular qori bo'lib turib munofiq bo'lib ketadi ya'ni haq bilan botil ajrata olmaydi botil tarafda turadi sababi ular taqvo qilib yodlamaydi qur'onnia shuni tushuning shuning uchun hozir biz sanab chiqdik oltita qur'onga furqon deb aytilyapti yettinchisi sizlarga furqon berilishining sharti taqvo deyilyapti endi mana shu qur'onni furqon deb nomlanganda bu surani xosatan furqon deb nomlanganidan bilamiz islomda odamlar iymon jihatdangina farqlanadi vatan irq millat e'tiboridan farqlanmaydi bugun ba'zi odamlardan eshitasiz biz bitta millatda yashayapmizmi bir millat bir davlat fuqarosimizmi musulmon kofir deb ajratmaslik kerak hamma bitta davlati fuqarosi tengmiz biz deydi bizni islomda unaqa yo'q fuqarolik yoki irqqa ko'ra emas dinga ko'ra ajratilinadi musulmonlar bir millat qanaqangi irq va wa, vatandan bo'lishidan qat'iy nazar kofirlar boshqa millat garchi o'zimizni millatdoshimiz vatandoshimiz bo'lsa ham ana yani shunday qilib ajratadi qur'on endi doimgidek bu surani mavzularga bo'lib olamiz birinchi mavzu yigirmanchi oyatgacha davom etadi unda ollohni yolg'izligi va payg'ambar va qur'onga qaratilingan shubhalarga javoblar beriladi ikkinchi mavzu yigirma birinchi oyatdan o'ttiz to'rtinchi oyatga qadar qiyomatga e'tirozlar shubhalarga javob beriladi va qiyomatdagi ba'zi ahvollardan misollar keltiriladi uchinchi mavzu o'ttiz beshinchi oyatdan qirq to'rtinchi oyatga qadar tarixdan ibrat olishga chaqiriladi o'tgan millatlardan qirq beshinchi oyatdan oltmish ikkinchi oyatgacha to'rtinchi mavzu borliqdan ibrat <laughs> olishga kavniy ilmlardan ya'ni tabiiy ilmlardan ibrat olishga chaqiriladi koinot yer quyosh bolidgi tabiiy fanlar bulardan quruq iste'molchi tarzida foydalanmaslikka chaqiriladi yeb ichib uxlab turib qanday bo'lyapti bu jarayonlar hech qaysisiga aqlni ishlatmay yuravermaydi yani shular tafakkur qilishga chaqiradi keyin oxirgi beshinchi mavzu keladi unda oltmish uchinchi oyatdan yetmish oltinchi oyatga qadar ibadir rohman sifatlari bayon qilinadi rohmonning bandalari ular ular ana shunaqa iste'molchi bo'lmaydi borliqda faqat yeb ichib o'tib ketmaydi <laughs> <laughs> ular tafakkur qiladi borliq haqida ularni sifatlari nima shular bayon qilinadi keyin oxirgi yetmish yettinchi oyatda esa bu xotimaviy oyat kofirlarga tahdid bilan yakunlanadi xuddiki o'tgan surada shuoro surasining oxirgi oyati qanday tahdid bilan hali bu zolimlar qanday to'ntarilishdi to'ntarilishini biladilar dedi xuddi shu tarzda bu ham furqon surasining oxirgi oyati kofirlarga tahdid bilan yakunlanadi

va u barcha narsani yaratgan yaratib ularga o'lchab taqdir <laughs> bergan mana surani boshidan qur'on o'zi furqon bo'lib tushganligiga ishora qilinyapti haq bilan botil o'rtasini ajratish uchun tushgan ana shuning uchun baqara surasining bir yuz sakson beshinchi oyatiga qarasak aval furqon <muchos> deyiladi ramazon oyi u oyki unda quron tushdi odamlarga hidoyat va hidoyat <much> va furqondan iborat bayonot bo'lib tushdi quron mana shu joyga e'tibor berishimiz kerak qur'on faqat hidoyat bo'lib tushmagan hidoyatligiga qo'shimcha furqon bo'lib tushgan haq botilni ajratadi va shu yo'lda haq tarafi bilan botil tarafidagi odamlar o'rtasini ham ajratadi bundan nima kelib chiqadi kofirlar va qalbida maraz bor munofiqlarni tanasi kelib chiqadi sen bizni ichimizga tafriqa solding deydi sen kelguncha hammamiz ahli inoq bo'lib o'tirgandik sen kelding ota bilan bolani urushtirding er bilan xotinlarni ajratib yubording qanchasini aka ukalarni yuz ko'rmas qilding birodarlarni qanchasini aloqasi uzilib ketdi sen kelganing sabab deydi ana shular nimani tushunmaydi ekan qarang ular dinni faqatgina tinchlik ahli inoq bo'lib yashash do'st birodar bo'lish ma'nosida tushunadi bu to'g'ri lekin bu bir jihati faqat qur'onni uki al huda odamlarga yaxshiliklarni ko'rsatib beradi lekin qur'onni ikkinchi bir jihati bor ekan sen tushunmayotgan val furqon mana shu baqara surasi bir yuz sakson beshinchi oyatida aytyapti u furqon ham u anashuni bugun odamlar unutgandan da'vatchilardan ham faqat qur'onni hidoyat qismini gapirishligini talab qilishadi furqon qismini gapirma deydi ya'ni o'rtamizga firqa solma ajratma bizni deydi sen agar botil yo'lda bo'lsang iloji yo'q seni ekan olloh nima dedi qur'onda qur'ondaolimuron surasi bir yuz yetmish to'qqizinchi oyatida olloh mo'minman degan odamlarni <laughs> mo'minligicha tashlab qo'ymaydi ularni iflosini pokizasidan ajratmaguncha degan qur'on o'zi <laughs> ana shu ajratish farqlash uchun tushdi sen xohlaysanmi xohlamaysanmi <laughs> bu ajratadi <acilatadolu'men>. odamlarni <laughs> keyin qur'onni furqonlik ya'ni ajratib berish ko'rinishlaridan yana biri odamlarni ixtiloflashayotgan masalalarida yechimni beradi masalan qarang qur'on tushgan paytda odamlar ikki toifadan iborat edi haligacha shunday aslida bir toifa odamlar ollohni yo'q deydi umuman tahriylar ya'ni bir toifa odamlar bor olloh bor deyishga kifoyalanmay qo'shib yuboradi yana bir necha ilohlarni uni yoniga bog'dan kelsa tog'dan keldi degandek qur'on kelib nima dedi dahriylarga ham raddiya qildi olloh bor borliq tabiatdangina iborat emas tabiat yaratgan zot bor va olloh bor deb yoniga bir necha ilohlarni qo'shib olganlarga ham raddiya qildi boshqa ilohlar yo'q lekin dedi ana shu furqon degani ikki toifani o'rtasida farqni to'g'ri yechimni ajratib beryapti yana bitta bir misol furqonga qur'on tushgunga qadar yahudlar bilan nasorolar tinimsiz urushardi chunki yahudiylar nasorolar iloh deyyotgan iso va maryamlarni alayhisalom ular zoniya va valad deydi yahudiylar yerga urib tashlayapti qarang nasorolar bo'lsa bularni juda ko'kka ko'tarib iloh deydi qur'on keldida ana shu ikkalasini o'rtasini furqon bo'lib ajratib berdi maryam va iso alayhissalom bular hech qanday zonya yoki valad zino emas va ular o'z navbatida oliha ham emas ular buyuk zotlar ammo bashar payg'ambar va payg'ambarning dedi zardushtiylar olloh bordirdi ularham lekin ollohni yonida yovuzlik ilohi ham bor auramaa ahriman ikki iloh dedi ular yaxshilik ilohi bor va yomonlik ilohi bor shaytonni ilohiylashtirib yuborgan bor narsalar ikkalasi ham lekin haddan oshirib yuborgan qur'on keldi to'g'ri farqni ajratib berdi yaxshilik ilohi yomonlik ilohi degan ikkita iloh yo'q hamma narsani yaratgan zot bitta u yomonlikni birinchi bo'lib boshlagan shayton iloh emas u ollohni yaratishi o'shanda ko'rindi xolos shaytonda yovuzlikni yaratganligi shaytonda ko'rindi hamma bundan boshqa sohalarda ham qur'on ana shunday bo'lib farqlab beradi endi bu oyatni tafsilotiga kirsak tab furqon furqonni tushirgan zot taborakdir shunda e'tibor bersak shu tushirgan zotni ismini aytmayapti tushirgan zot deyapti masalan qur'onni tushirgan furqonni tushirgan olloh demadi yoki rohmon demadi allazi shunday zotki dedi nimaga olloh o'zini ismini aytmay fe'lini aytadi bunda bir ishora borki agar alloh kimligini tanimoqchi bo'lsang uni qilayotgan ishlariga qara degan agar seni ham olihalaring iloh bo'lsa ular nima ish qilganligini ko'rsat degan ana shuning uchun ismini emas nima ish qilganligiga dalolat qiladigan alladi unga sifat bo'lgan ma'noni keltiryapti nimadir qilgan bo'lishi kerak iloh agar ilohman deganing nimadir qilgan bo'lmasa borliqda sig'ma unga degan olloh nima qildi butun borliqni yaratgan furqon tushirgan demak ollohni tanimoqchi bo'lsang butun borliqqa qara uni qudratidan har bir narsada ollohga dalolat turadi bugun bir ish sodir bo'lsa tasavvur jinoyatmi qanaqangi ish bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi ishmi o'sha ishni kim qilganligini topish mumkinmi barmoq izlari qolgan bo'ladi olloh taologa biz barmoq izini nisbat bermaymiz lekin hamma narsada alloh taoloni ana shunday ta'siri qoladi yaratganligini ana shu ta'sirini allazi deyiladi al yani. u shunday zotki hamma narsada uni ta'sirini ko'rasan degan yani. shularning eng kattasi olloh bizga bergan ne'matlarini bu furqon tushirganligi keyin olloh o'zini shu yerda taborak deydi taborak nima degani aslida buni biz taborak surasining tafsirida ham o'tdik qur'onda taborak so'zi to'qqiz marta zikr qilingan va mana bu surada uch marta zikr qilingan shuning uchun bu surani ham taborak surasi deydi taborak aslid rug'a arabiyada baraka so'zidan olingan o'zbek tilida de baraka desa bir narsani biz ko'payib ketishligini tushunib qolganmiz bu to'g'ri lekin asli baraka nimadan kelib chiqqan biror narsa quyulib tagiga cho'kib qolishi degan har qanday narsa quyilib bir narsani tagiga cho'kib qolsa eng shiralik joyi eng yaxshi joyi cho'kib qoladi quyqasi ya'ni shuning uchun ham arablarda ko'lmaydi bir joyga to'dalanib qolgan suvni berka deyiladi yoki bir tuya o'tirgan joyda bir yotib olishligini yerga cho'kib barakati naqo deyiladi endi agar bir joyga qayta qayta yaxshilik kelaversa ana o'sha joyni barakalik joy deyiladi masalan shom diyorini muborak diyor deyilngan qur'onda nima uchun qayta qayta ollohni ambiyolari kelavergan uyerga xuddiki yuqorida aytganimizdek bir narsani eng shirasi tagiga cho'kib qoladi dediyu shu baraka deyiladi o'zimizda ovqatni ham barakasi tagida deydi shuning uchun ana shunga o'xshab shom joyiga ham qayta qayta payg'ambarlar kelaverib muborak joy bo'lib ketgan yoki bir zamonlarni olloh muborak zamon deydi u yerda o'sha zamonda ko'p yaxshiliklari ollohni jamlanib qoldi degan endi yani. olloh taborak maxluq muborak hech qachon ollohni muborak deyilmaydi taborak deyiladi maxluqni hech qachon taborak deyilmaydi muborak deyiladi buni farqi nimada desangiz taborak degani barakani beruvchi degani muborak degani baraka olgan odam berilgan odam degani shuning <cün> uchun aytyapmiz ollohni beruvchi taborak deyiladi olgan yoki baraka berilingan muborak deyilmaydi maxluqlarni muborak deyiladi bu subhanak deyishga o'xshaydi hech qachon banda o'zini men subhanakman deyolmaydiku olloh o'zini subhanak deydi yoki bandalar unga sen subhanak sen poksan deydi ana yani, shunga o'xshab taborak ismi ham ollohga xos muborak esa bandaga yoki boshqa maxluqlarga ham olloh o'zini muborakligini butun borlig'da ko'rsatgan taborakligini to'g'ri aytsak muborak debmiz taborakligini olloh butun borlig'da ko'rsatgan uni ba'zi misollarni aytamiz misol uchun qarang biz inson tarzida yerda yashash uchun koinotdan nimaga muhtojmiz koinotdagi bir oyga va shu oy bilan yerni atrofida aylantirib turgan quyoshga muhtojmiz demak <laughs> aslida bitta quyosh sistemasi bilan bizga imtihon yetarli bo'lardi nima uchun lekin olloh katta galaktikalarni butun koinotni yaratdi ana shu uni muborakligidan bersa shunday beradiki oshirib toshirib beradi degan yani. endi yerni ichidagi maxluqotlarni qarang suvga biz inson tarzida yer yuzida ozgina suv yetardi bizga okeanlar daryolar dengizlar kerak emas edi lekin olloh taborak zot bersa shunday beradiki u tomchilatib bermaydi dingiz qilib beradi n shunaqa jonivorlarni turli tumanligini qarang o'simliklarni turli tumanligini qarang masalan bug'doy bersada yoniga suv bersa shuni yeysan o'lmaysan desa bo'lardi haqiqatdan bir bug'doy bilan non qilib suvdan ichib odam yashab o'tadi lekin olloh unaqa qilib tomchilatib bermaydi taborak bu shunday beradiki u don dunlarni endi necha xili bor mevalarni nechi xili bor hayvonlarni ham bitta molni bersada go'sht yemoqchi bo'lsang shuni yeysan bo'ldi desa bo'lardi yo'q lekin u taborak mol qo'y echki tuya qancha boshqa go'shtini yesa bo'ladigan hayvonlar dengizga kiring endi baliqlarni qarang xop so, baliq yeging kelibdi deb bitta baliq bersa ham bo'ldi deydiku yo'q sanog'i tugamaydi baliqlarni hammasi bu nimadan allohni taborakligini <laughs> asari bu shunday beradiki berganda yaxshiligini barakalik qilib uni mulkul qilib beradi shuning uchun ham o'zimizda o'n sakkiz ming olam deb gapiriladi yoki bir yuz yigirma to'rt ming olam deb gapiriladi bu degani mana shuncha xilma xil mahluqotlarni yaratib tashlagan bu uning taborakligidan eng katta ko'rinishi taborakligini ana shu kitobni tushirgan ekan shuning uchun ham taborakligini olloh oyatda alladi nazaral furqon deb furqon tushirganligiga bog'layapti qanday buni shariatida ko'ramiz taborakligini desangiz olloh bizga bitta oyat tushirsa hujjat qoyim qilgan bo'lardi aslida bitta payg'ambar jo'natsa hujjat qoyim qilgan bo'lardi masalan otalaring odamni payg'ambar qilganman o'shanga ergashinglar va unga aytganman menga sig'inasizlar deganman ahl inoq bo'lib yashaysizlar deb bitta oya, oyat oya, tushirsa oya, hujjat qoyim bo'lardi insoniyatga lekin no olloh unday qilmadi chunki u taborak har bir millatga har bir zamon va makonga payg'ambar jo'natdi balki bir zamonda bir makonda bir nechalab payg'ambar jo'natdi yani, mana yosin surasida o'tdik ikkita jo'natdik uchinchisi bilan quvvatlaydik deb keldi bir oiladan bir nechta payg'ambarlar chiqardi ibrohim alayhissalomni oilasidan va qur'onda ham aytdik bittagina oyat bilan hujjat qoyim qilib bo'ldi desa bo'lardi yo'q taborakligidan bir butun kitob tushirdi bizga uni ichida qancha dunyo oxirat manfaatlari tushdi bir qissalarni necha marta takrorladi har xil jihatidan ibrat olsin shubard mana yani bu qur'on bir kitobga aylanib tushganligi ham nimadan ekan allohning taborakligidan ekan yaxshiligi ko'pligidan keyin shu qur'onni furqonni ya'ni <laughs> taborakka bog'laganligidan yana bir foyda bu kitobni o'zini ham barakasi ko'p shu darajadaki tafsir qilgan sari ichidan g'ij g'ij ma'nolar chiqaveradi tugamaydi shu darajada ma'no ichida g'ij g'ijki bitta surani tafsir qilib o'tib ketamiz yangi suraga tushsak eski surada yana bir foydalar kelib chiqaveradi odam uni yana qaytadan tafsir qilgisi keladi ana yani shuning uchun ham mufassirlarni ko'rsangiz aksar ikki marta tafsir yozgan bo'ladi bir marta tafsil qilib chiqadi keyin yana boshqa ma'nolar keladi hayoliga yana boshqaa tai qilib chiqadi bu hammasi qur'onni muborakligi ollohni taborakligidan qur'onni ham mana shunday barakatlik qilib tushirgan ya'ni keyin aytadiki u furqonni tushirdi bandasiga yani. furqonni Fur birinchi ma'nosini tushuntirdik u nima ekan haq bilan botilni yani. ajratuvchi degan ikkinchi ma'nosi ham bor furqonni o'zi ajratib ajratib tushirilgan degani va qur'onin faroqna deydi isro surasining bir yuz oltinchi oyatida qur'onni biz farqlik farqlik ya'ni bo'lib bo'lib tushirdik deydi bir butun qilib emas ya'ni arab tilida aytganda furqonni foil ma'nosida tushunsak ham bo'ladi maf'ul ma'nosida tushunsak ham bo'ladi ya'ni ajratib beruvchi va ajratib ajratib tushirilgan kitob u kimga tushgan ekan ala abdihi bandasiga tushirdi uni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ya'ni nima yani. uchun lekin shu yerda rasuliga demaydi bandasiga deydi buni birinchi sababi bandalik rasullikdanda sharaf aslida chunki rasullik kimni ixtiyori bilan bo'ladi hech kim o'zini ixtiyori bilan men rasul bo'lishim kerak deb rasul bo'lmaydi ollohni ixtiyori bilan rasul bo'linadi ammo bandalik har kim o'zi uni ixtiyor qila oladi men yani ollohga banda bo'lishim kerak deb ana shuning uchun ham ala rasulihi emas ala abdihi deyapti toki odamlar aytmasin ha bu kitob rasuliga tushganda endi rasulga oson olloh o'zi ixtiyor qilgan banda u u endi amal qiladi u tabiiy demasin yo'q olloh rasullik sifatiga emas qur'onni furqonni bandalik sifatiga bog'layapti bu degani faqat rasul emas har qanday banda bu kitobga amal qilishi kerak degani va amal qila oladi agar harakat qilsa payg'ambar bo'lish shart emas u qur'onga amal qilish uchun ana shuning uchun ham doim olloh rasullikni o'rniga bandalik sifatini ishlatadi eng sharafli o'rinlarda masalan isroh surasida subhanalladi asrobi degan bandasini isroga olib chiqqan zot pok zotdir deydi va hizr alayhissalom qissasida rasul musoni payg'ambar yoki payg'ambar payg'ambaremasligida ixtilof bor hizr alayhissalomga ergashtirib qo'ydi alloh va uni payg'ambar deb emas abd deb sifatladi aja muso bilan shogirdi borib bandalarimizdan bir bandani topish payg'ambar ana shu bandaga ergashib berdi demak bandalik sharaf faqat allohga ishlatilinganda sharaf bandaga banda qul bo'lishligi esa u xorlik zillat sharafsizlik u ana shuning uchun sahobalar aytishardi rumga forsga jihod qilib borgach nimaga keldinglar biz odamlarni odamlarga qullikdan odamlarning robbisiga qullikka chiqarishlik uchun keldik deyishgan ha bandalik sharaf ekan deb tog'utlarga qul bo'lish sharaf emas u ollohga qul bo'lish sharaf ikkinchi sababi banda degan so'z ishlatilishligini bandalar haqida ularga berilgan o'zgacha bir hislatlar sabab g'ulu ketuvchilar paydo bo'ldi masalan malokalarga mushriklar ollohning qizlari deb sig'inardi iso alayhissalomga allohning o'g'li deb nasroniylar sig'inyapti uzayrga yahudiylar ollohning o'g'li deb sig'inadi hasan husayn fotima ali roziyallohu anhurga shiyalar sig'inyapti va boshqa avliyolarga o'zgacha bir karomatlar berilgandan murtlar sig'inadi unga ana yani o'shalarga tanbeh bo'lyaptiki shu sizlar aytayotganlardan eng afzal kim rasulullohmi ha a o'sha zotni ham olloh abd dediku qur'onda De iloh emas ekan sizlar sig'inayotgan o'sha buyuk zotlar batariqaa iloh bo'lmaydi endi abd Demek, ular ham demak ular azvajulloh banatulloh abnaulloh emas ollohning jufti yoki qizi yoki o'g'li emas uchinchidan hozir mana shu surada keladi mushriklarda bir shubha bor edi payg'ambar bo'lish bandasiga qoldimi oddiy odamku bu qayerdan payg'ambar bo'lib qoldi ana o'shalarga tanbeh berilyaptiki bandasiga qolganda payg'ambar bo'lish kimga qolsin abd payg'ambar abd bo'ladi ular o'zlari ham doim shuni aytishgan biz sizlarga o'xshagan basharamiz faqat vahiy tushgan bizga deb molloh rasuliga ham buyurdi shunday deng de, de. men sizlardek odamman haqiqatdan shunday abdman faqat farqi menga vahiy kerak ular ko'pincha aytardiki axir bu odam ovqat yeb yuribdiku bozorlarda yuribdiku payg'ambar shunaqa bo'ladimi ovqat yeb bozorda yuradimi deb tana qilardi ana shunga tanbeh bo'lyapti ana shunaqa bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlaria men qulman qul yegandek yeyman qul o'tirgandek o'tiraman deganlar keyin aytadi liyakuna lil yakuna aa butun olamlarga ogohlantiruvchi bo'lishi uchun bandasiga bu furqon tusrdi u nima u ogohlantiruvchi bo'lishi birinchisi furqon ikkinchisi payg'ambarimiz tirikliklarida payg'ambarimiz butun olamga nazirlar vafot etganlaridan keyin esa payg'ambarimiz qoldirgan mana shu kitob va sunnat butun olamlarga nazir ya'ni ogohlantiruvchi endi butun olamlarga ogohlantiruvchi deganidan chiqadiki demak furqon davom etaveradi butun olamlarga faqat rasulullohning zamonida bo'lmagan yani furqon kim bugun ham furqonni olib kelsa ya'ni shuni haqiqiy tatbiq qilsa o'z uz o'zidan butun olam zamon va makonlarda ajralish va farqlanish sodir bo'laveradi endi qur'on arablarga ki, tushgan kitobgina emas ekan mana biz buni o'tgan darsda shuaro surasining ikki yuz o'n to'rtinchi oyatida ham aytdikro oyatining tafsirida yaqin qarindoshlaringizni de ogohlantiring degani bu degani siz mana faqat quriishga payg'ambarsiz degani chiqmaydi ekan butun <laughs> olamlarga payg'ambar deb aytyapti keyin sharqshunoslarda bir shubha bor ular aytishadiki bu din islom aslida makkada boshlangan keyinchalik qarasa unga ergashuvchilar ko'payib ketganligi sababidan butun olamga uni tarqatish fikri kelib qolgan payg'ambarga deydi payg'ambar deb aytmaydi ham ular muhammad deb aytadi alayhi vasallam ya'ni ularni fikri bo'yicha islom tasodifan tarqab qolgan emish butun olamga o'zi unaqa rejada bo'lmagan imish butun olamga imis, tarqashlik qarasa o'xshayapti şey bo'ldi tarqatib olaylik deb tarqatibyuborilgan yani ekan ana shu gapga mana shu furqon surasining birinchi oyati raddiy bo'ladi bu oyat qayerda tushyapti hozir <laughs> qarang ana shu şu sharqshunoslar aytgan makkada tushyapti <laughs> musulmonlar o'zi zo'rg'a qochib pisib yashab yurgan joy ana o'sha <laughs> zamonda olloh aytyaptiki va o'sha makonda bu kitob makkaga emas butun olamlarga ogohlantiruvchi bo'lishligi hali u zamonda hech kimni xayolida yo'q edi bu hozir qo'rqib yurgan musulmonlar yashirinib o'qilayotgan shu kitob butun olamga tarqab ketishi va butun olamga ogohlantiruvchi bo'lishligi hech kimni xayolida yo'q edi bu mana da bu dalilki yani deyapmiz bu tasodifan bo'lib qolgan narsa emas avvaldan o'zi shunday bo'lgan rejadan tashqari tarqab qolgan emas islom u butun olamga tarqalishligi o'zi tushayotgan zamondayoq aytilgan bo'lgan dalil mana makkada tushayotgan sura bu shunda aytyapti butun olamga ogohlantiruvchi bu kitob deyapti va payg'ambar ular aytadiki bular makkada o'zi islomni tarqatib yurgan paytda mana bu yerda ikkita katta imperiya rum bilan fors bir birini go'shtini yeb zaiflashib qoldida o'shandan foydalanib bular tarqab oldi deydi o'shalar zaiflashmagan makka davrida ham mana butun olamga tarqaydi deb bashorat berilgan bo'lgan ekan keyin qarang butun olamlarga ogohlantiruvchi qilib furqon nozil qildi nimaga butun olamlarga bashir qilib qur'on nozi qilmadi buni ham ko'p aytdik chunki bu furqon tushayotgan zamondagi odamlar bashirlikka haqli emas edi xush xabarlarga ya'ni ular nazirlikka haqli edi ogohlantirilishga va bu faqat quron tushgan zamongagina kifoyalanmaydi hamma zamonda odamlarni mana shu jihatdan o'rganish kerak ular bashirlikka haqlimi nazirlikka haqlimi aksar zamonda odamlar bashirlikka emas nazirlikka haqli bo'ladi shuning <laughs> uchun ham qur'onni qarang o'rganib chiqing nechi marta bashir kelgan qur'onda necha marta nazir kelgan qirq bir marta nazir yetti marta bashir keladi demak ko'proq nima qilish kerak odamlarga itki ke zov berib jannatga kirib ketayotgan hadislarni aytib berish şey kerakmi lailalo desang bo'ldi jannatga kirib ketasan degan hadislarni ollohni fazli marhamati keng deb yo'q aksar holda odamlarga ogohlantirish berish şey kerak degani qirq bitta de nazir yettita bashir kelyapti yana qizig'i nazir bashirdan alohida keladi lekin bashir hech qachon nazirdan alohida kelmaydi mana nazir bashirdan alohida kelishiga bitta dalil mana shu surani birinchi oyati butun olimlarga nazir qilib bashir demayapti ammo bashir esa hech qachon alohida kelmaydi doim nazirga bog'lanib keladi mana shu surada ham o'tamiz hali nziro deb bir biriga bog'lanib keladi alohida kelmaydi bashir yani, işte, bu nima degani faqat o'tirib olib itga suv berishda alohida gapiraverish bu payg'ambarlarni yo'li emas bu gapirsa ham o'sha bashirlikni davomida nazirlikni qo'shib qo'yish kerak bu degani endi bilganingni qilib yuraverib itga suv bersang jannatga kirasan degani emas deb bashirlikni davomidan ham nazirlik qo'shib ketish kerak endi kimdir aytishi mumkin kelgan bashirlik yolg'iz o'zi qur'onda yusuf surasining to'qson oltinchi oyatida bor ekan u yerda qur'on haqida kelmagan u payg'ambarlar haqida ham kelmagan u lug'aviy ma'noda yusuf alayhissalomning otalariga yaqub alayhissalomga yusuf alayhissalomni tirikligi ki, xushxabari kelishligini bashir keldi uni oldiga deb aytgan o'sha yerdagina bashir yakka o'zi keladi bu umuman bizni mavzumizga daxli yo'q masala bu hozir keyin yana bir foyda olloh shu yerda furqonni bandasiga tushirdi deganda anzal al furqon demadi nazzalal furqon dedi ammo anzalal furqon degan oyat ham bor uni biz olimuron surasining to'rtinchi oyatida mavzu avvalda o'qidik nima uchun bir oyatlarda qur'onni anzalal furqon deydi bir oyatlarda nazzalal furqon anzala bilan nazzalani farqi bor anzala umuman olganda tushdi degani kayfiyati qanaqaligidan qat'iy nazar nazzala esa mayda mayda bo'lib tushdi degani demak qur'on bir butun bo'lib lavhul maffuzdan dunyo osmoniga tushganligi e'tiboridan anzalal furqon deyiladi keyin u yerdan dunyo osmonidan bo'linib bo'linib rasulullohga tushganligi e'tiboridan nazzalal furqon deyiladi mana yani shunday qilib ikkalasi ham to'g'ri bo'ladi keyin olloh yana o'zini sifatlab aytadiu zot shunday zotki samovat va yerning mulki unikidir mana shu qur'onni agar ochib o'tirgan bo'lsangiz furqon surasidan tepadagi oyatga qarang nur surasining oxirgi oyati ala inna ia deb yakunlangan bilinglarki samovat va yerdagi narsalar barchasi ollohnikidir deb keyin bu surani boshida furqonda allazidboshlanib de, ketadi demak nur surasining oxirgi oyatida samovat va yerning ichidagi narsalar uniki deyilgan bo'lsa furqon surasining avvalgi oyatida samovatu yerning mulki o'zi ichidagi ham o'zi ham ya'ni ollohniki deyilyapti nima bo'lganda ham bir surani yakunlanishi ikkinchi surani muqaddimasiga ishora bo'lgan ekan demak qarang garchi qur'on suralari bugungi tartibda tushgan bo'lmasada lekin ana shu tartibga kelishligi ollohni o'zi ilmida bor edi bu shuning uchun ham bu qur'on tartibi suralarini sahobalarni shunchaki tasodifiy qo'yib ketgan ishtihodi emas bu ollohni o'zini irodasi bilan shu tartibga kelgan bir surani yakunlanishi keyingi surani boshlanishiga qo'shilib ketaveradi bunga bitta dalilni tur surasining yakunlanishi bilan najm surasining boshlanishligini ham aytgandik tur surasining oxirgi oyatiga qarang va idbaron njum va najmi izahava debki najm surasiga ulanib ketadi an nujum deb yakunlanib yakunlanibtur surasi keyingi sura najm surasi van najmi deb boshlanib ketadi ko'p bunaqangi misollar keltirish mumkin maqsad aytmoqchimiz qur'on tasodifiy bu tartibga kelib qolgan emas allohni o'zini irodasi bilan suralar mana shu tartibga tushgan samovat va yerning mulki unikidir ya'ni bu yerda ham olloh o'zini ismini aytmayapti qilgan ishini aytyapti mana meni yaratganim <imled> undan boshqa sizlar da'vo qilganlar yaratgan nimasi <imled> bor ko'rsatinglar deyapti samovat va yer endi qanaqangi katta mulk bu ana shular hammasi ollohniki undan boshqalar nima <imled> yaratdiluqmon surasining o'n birinchi oyatida ham mana shu ma'noni o'tdik mana ollohni yaratgani undan boshqalar nima yaratganini ko'rsatinglar degan keyin aytadi u farzand tutmagan bu yerda nasroniylarga birinchidan raddiya bo'lyapti iso alayhissalomn allohnig farzandi deganlarga mushruklarga raddiya bo'lyapti malokalari ollohning qizi deganlarga yahudlarga raddiya bo'lyapti uz ollohning bolasi deganlarga aslida inson va boshqa maxluqlar ham farzand tutishining sababi nima hayot davom etishligi nasl saqlanishligi kerak inson o'lgani uchun boshqa maxluqlar ham o'lgani uchun o'zini o'rnini bosaydigan boshqa farzand qoldiradi ortidan endi o'lmaydigan doim tirik bo'lgan zotga farzand nima kerak nima uchun olloh farzand tutmaydi ana shu sababi va o'z o'zidan shuning uchun unga juft ham kerak emas chunki juft farzand ko'rish uchun kerak modom olloh hayoti doimiy bo'lsa farzand qoldirish kerak emas va farzand qoldirish kerak emas bo'lsa u o'ziga juft olishligi ham kerak emas va mulkda uning sherigi ham yo'q bu zardushtliklarga raddiya koinotni ikkiga bo'lib qo'ygan ular ezgulikni ilohi bor ahriman yovuzlikni ilohi bor ahuramazda deydi ana shunday qilib u koinotda mulk ezgulik va yovuzlik ilohlariga bo'lib olinmagan mulkda ollohga sherik yo'q biz doim aytamiz bugun bir zavod va fabrikalar bir mahsulot ishlab chiqarsa keyin boshqa odamlar uni um qo'lbola qilib soxta ishlab chiqarsa chiqib o'shandan ogohlantiradi soxtalikdan ehtiyot bo'ling deydi va agar o'sha soxta ishlab chiqaruvchilarni fosh qilib qo'ymasa bu degani o'zi ham soxta bo'ladi ana shuning uchun ham olloh qur'onda doim soxta olihalarni fosh qiladi allohni yonida shirik emas ular mulkda deydi agar o'sha olihalar birortasi haqqoniy oliha bo'lganda chiqib ular aytishi kerak edi men ham shirikman haqiqiy haqqoniy haqqim bor ilohlikka deyish kerak edi demaganligi dalilki mulkda de, ularni sherikligi yo'q va koinotni bir butun qonun ustida joriy bo'lganligi ham dalil allohni da yonida boshqa sherik olihalar yo'q aks holda mana ko'p davlatlarni qonunlari boshqa davlatlarga o'tmagandek koinotda bitta sayyoradagi fizik qonunlar boshqa sayyorada ishlamasligi kerak edi olloh yagona butun koinotda borliqda ana shuning uchun ham qonunlar hamma joyda bir xila u barcha narsani yaratib uni o'lchab taqdir qilib qo'ygan zotdir yaratganligini tushunamiz endi o'lchab taqdir qilganligiga nimaga qo'shimcha qilinyapti buni tushunish uchun bir misol keltiramiz novvoy xamir qorib tandirga solib qo'ysa bo'ldi non bo'ldimi yo'q uni taqdir qilish kerak endi xamirni taqdir qilish degani o'lchash kerak uni og'irligi qancha va uni yuzasi qancha sirtda kengligi qancha daqiqa turish kerak olovda bularni hammasi uni tandirga solib qo'yishdan keyingi taqdirlar ya'ni o'lchovlar deyiladi demak bir narsani qilib qo'yish bo'ldi emas ekan uni o'lchab kesimini hajmini vaznini hamma joyini tartib solib turish kerak ekan bugun dahriylar koinotni o'z uz o'zidan paydo bo'lgan deydi tasodifan evolyutsiya revolyutsiya deydi va hokazo hop tanozilan aytaylik ularga paydo bo'lish shunday bo'lar mayli sen aytganchalik ham lekin taqdir qanday o'zidan o'zi unday bo'lib qoladi bir narsani dumalatib yuborsang o'zidan o'zi bir shakliga kirib qolmaydiku nimadir uni olib shakl berish kerak unga u hech tasodifan bo'lmaydi demak koinotni yaratilganini sen aytganchalik evolyutsiya desak ham aytaylik lekin taqdir butun koinotdagi maxluqotlarga berilingan o'lchov u o'z o'zidan bo'lmaydi albatta uni o'lchaydigan zot kerak ana shu qaddarou taqdiro degani hamma narsaga o'zini o'lchovini berib qo'ygan bu mavzuda xalq va taqdir degan bir darslar qilishga muhtoj muhtojmiz aslida judayam katta mavzu ya'ni yaratib o'lchaganligi hamma narsani olloh endi bu yerda ba'zi ishoralar berib o'tamiz insonni o'zidan boshlang inson yaratilinganda ba'zi a'zolariga qarasangiz o'sib ketaveradi ba'zi a'zolariga qarasangiz muayyan joyga borib to'xtaydi o'smaydi ana shu barcha narsani o'lchab taqdir qilib turuvchi zot borligidan dalil masalan nima uchun boshimizdagi soch iyagimizdagi soqol o'sib ketaveradi qo'yib bersangiz yarim metrlab ham o'sadi lekin badanimizdagi tuklar quloqdagi tuklar burundagi tuklar qo'yib bersangiz o'sib ketavermaydi bir joyga borib to'xtaydi ular kiprik nimaga o'sib ketavermaydi sochga o'xshab qosh nimaga o'sib ketavermaydi an bu dalilki o'zidan o'zi bo'layotgani yo'q bu narsalar tuk sochga o'xshagan tuk bu ham qoshdagi tuk ham lekin unisi to'xtayapti bunisi o'sib ketaveryapti ana shu qdda taqdir degani suyak o'sadi insonda to'g'rimi mana yosh bola kattaradi lekin nima uchun o'sha kattarish asnosida tishi ham o'sib ketavermaydi qo'lidagi oyog'idagi umurtqasidagi qovurg'asidagi suyaklar o'sib ketaveryapti lekin tishlari muayyan joyga borib to'xtaydi u labidan ham tashqariga chiqib ketib o'sib ketavermaydi boshqa maxluqlarda ham xuddi shunday hammasini qarasangiz uni xilqati bir joyga borib to'xtaydi endi insondan maxluqlardan ya'ni jonivorlardan tashqari hayotdagi o'lchovni ham qarang masalan yerni atmosferasida kislorod miqdori yigirma foizni tashkil qiladi bu tasodif emas hech qanday agar bu ko'paysa nima bo'ladi yigirma foizdan bilamizki hasharotlarda o'pka bo'lmaydi hasharotlar tuyuklar orqali jasadidagi teshikchalar orqali nafas oladi o'shan uchun ham ularga kislorod shu ma'lum miqdorda tor doirada kiradi agar ularda o'pka bo'lsa yoki o'pka yo'qligiga qo'shimcha havoda kislorod miqdori yigirma foizdan oshsa hasharotlar yiriklasha boshlaydi shuning uchun ham undan milliard yillar avval million yillar avvalto'g'ri aytak million yillar avval taxminan ikki yuz million yillar avval deyiladi dinozavrlar zamonida hasharotlar yirik bo'lgan chunki yer yuzida kislorod miqdori o'ttiz foizni tashkil qilgan o'sha zamonlarda uni sababi o'rmonlar ko'p bo'lgan shuning uchun ham ninachining kattaligi burgutdek bo'lgan buni qazilmalardan topilgan hech qanaqangi afsona emas bu niynachini kattaligi burgutdek tasavvur qiling suvaraylarni kattaligi kalamushdek bo'lgan yer yuzida sabab kislorod ko'p havoda yigirma foizdan o'ttiz foizga o'tgan bo'lgan o'sha paytlarda keyinchalik o'rmonlar yo'qolib yonib muzlik davrlari va hokazo davrlar o'tib kislorod o'ttiz foizdan yigirma foizga tushdi bu inson kelishiga moslashtirilgan chunki hozir barmoqdek keladigan suvraydan qanday siskanib ketamiz tasavvur qiling uyyizda kalamushtdek suvray yursa endi yashab bo'lamiz bunaqa hayotda burgutdek bo'lib bu ninachilar varinlar uchib yursa unaqa hayotda yashab bo'ladimi yani ana shuni tasdig'i dengizlarda haligacha yirik yirik, yirik, yirik mahluqotlar saqlanib qolgan ular suvdan kislorod olib saqlanib qolgan aytmoqchimizki demak yer yuzida de, atmosferada havoni yigirma foiz kislorodni ya'ni qilib qo'yilganligi bu o'z uz o'zidan bo'lib qolgan narsa emas bu faqat dara degani mana shu hamma narsani yaratib uni o'lchovini taqdir qilib qo'ygan agar oshib ketsa nizom buziladi keyin agar yigirma foizdan o'ttiz foizga chiqsa kislorod tabiatda yonish tezlashib ketadi kislorod ko'pligidan ozroq chaqmoqlardan o'rmonlar yonib ketaverardi bu esa atmosferada issiqlik tiqilib qolishligiga sabab bo'ladi qurg'oqchilik boshlanishiga sabab bo'ladi o'z o'zidandan keyin agar yigirma foizdan kamayib ketsa nima bo'ladi kislorod yer yuzida narsalarni jipslashishligi susaya boshlaydi chunki kislorod jipslanishga ki yordam beradi masalan sement qotishi gips qotishligi unga o'xshagan har qanday shunaqa moddalar qotib mustahkam bo'lib turishligi kislorodga bog'liq agar kislorod miqdori kamayib ketsa mana shu narsa jipslanmaydi bino qurolmaymiz yemirilib parchalanib ketaveradi temirlar ham va bitonlar gipslar bunga o'xshagan moddalar yana shunday bir misol tabiatdagi muvozanat ana shu haloqa taqdiro degani ba'zi hayvonlar umri uzun bo'lsa nasl qoldirishi torligi umri qisqa hayvonlarni nasl qoldirishi ko'pligida ham ko'rasiz masalan burgutlarni umri uzun bo'ladi shuning uchun ham bitta ikkita tuxum tug'adi ular o'shani ham nechtasi tepadan işte, tushib ketib sinib o'ladi chunki ular buncha umr uzun ko'rishiga agar har kun tug'ib har kun jo'ja ochsa bordi burgut bosib ketardi endi buni muqobilida tovuqni qarang tovuqni umri qisqa birinchi so'yib yeyiladi ikkinchidan insoni tuxumiga ham muhtoj shuning uchun har kun tuxum tug'adi tuhu. u ham parranda bu ham parranda nimaga burgut har kuni tuxum tug'maydi tovuq har kun tuxum tug'adi qo'yib bersangiz burgut tovuqdan kattaroq u ham har kun tug'ishi kerak edi demak u o'zicha yaralib qo o'zi tug'ayotgani yo'q buolloh har bir narsani yaratib uni o'lchovini qilib qo'ygan qachon tug'adi nechta tug'adi chivinlarni qarang ko'p o'lib ketadigan hasharot shuning uchun qayerga agar yozilsa o'sha yerdan bitta tuxum chiqib bir chivin chiqib ketaveradi o'simliklar olamidan ham qarang bir o'simliklarni boshqa bir hasharotlar yeydigan qilingan hasharotlarni boshqa kattaroq hasharotlar ularni qushlar qushlarni yirtqichlar yirtqichlarni ham boshqa narsalar halok qiluvchi hamma narsa bir birini yeyuvchi qilib qo'yilgan tabiatda chunki bir birini muvozanatga solib turadi <laughs> avstraliyada bilamiz kaktus ko'p o'sadi endi odamlar o'sha kaktusdan shu darajada ozor chekkan ekan uylargacha kirib ketar ekan kaktuslar o'sib buni yo'qotishga kimyoviy moddalardan foydalanishdi boshqa uslublardan ko'rishgan hech foydasi bo'lmagan hamma yoqni kaktus bosib ketaveradi tikanidan odamzod ozor chekadi keyin oxiri olimlar o'rganib bir hasharotni topishibdi qo'ng'iz ya'ni o'sha kaktus bilan oziqlanar ekan shu hasharotni olib kelib ko'paytirishgina bu narsani oldini oldi kaktus ko'payishligini hasharotlarni qo'yib yuborildi kaktuslarni muvozanatga keltirdi ana yani shu ham dalilki deyapmiz odam o'zini qo'lidan kelmaydi kub hamma narsani o'lchab taqdirga solib turish agar olloh yaratgan bir maxluqlar orqali maxluqlar muvozanatga keltirib ki turilmasa şey oyatini qisqa qilib aytganda mazmuni nima ekan tabiatdagi muvozanat degani shunchaki yaralib qolgan emas uni muvozanatga solib turish kerak yoki dengizlardan qancha suv bug'lanishi kerak va qanchasi qaytib tushishi kerak yomg'irga aylanib va qayerga qaytib tushishi kerak o'zidan o'zi bo'lyaptimi gazga bir tog'ora suvni qo'yib qaynating parlanib ketsinchi keyin siz aytgan joyga borib bulutga aylanib yog'adimi uchib ketadi qayerga ketdi bilmaysiz lekin koinotda e, yerda ko'ryapsiz bog'langan suvlar qanchasi bog'lanayotgani ma'lum qayerga borib yog'ishi ma'lum endi <laughs> mana shu ikkita oyatda xulosa qilib aytsak besh narsani olloh o'zining ilohligiga dalil qildi birinchisi lahu mulk mulk uniki ekanligini ikkinchisi laysa lahu valat farzandi yo'qligini uchinchisi la sharikalah sherigi yo'qligini to'rtinchisi kulli shay hamma narsaning xoliqi ekanligini to'rtinchisi hamma narsaning muqaddiri o'lchovchisi ekanligini endi uchinchi oyatga o'taylik buni muqobilida <laughs> odamlar davo qilgan olihalari nimalar qilgan qani ko'raylikchi olloh o'zi beshta dalil keltirdi ilohligiga uchinchi oyatda aytadi ular bo'lsa endi ollohni qo'yib bir narsalarni oliha tutdilar u tutgan olihalari biror narsani yaratolmaydi o'zlari yaraladilar biror narsaga o'zlari nafslariga ham o'zlari nafslari uchun biror zararga yoki foydaga molik ham emaslar va na bir o'ldirish naki tiriltirish hayot berish yoki naki qaytadan tiriltirishga molik emaslar ularni davo qilgan olihalarini oliha emasligini olti narsa bilan isbotlayapti olloh birinchisi hech narsani yaratolmasligida ikkinchisi o'zlari maxluqligi uchinchisi na foydaga na zararga o'ziga ham birovga ham molik emasligi to'rtinchisi hech kimni o'ldira olmasligi ular beshinchisi hech kimga hayot beraolmasligi oltinchisi hech kimga o'ldirib keyin qaytadan tiriltirib hayot berolmasligi bularni esa hammasini olloh qiladi agar olloh bo'lsa ular ham davo qilganlar ko'rsatsin qaysi biri shuni qila oladi endi ikkita oyatda qarama qarshi bir nuqtaga e'tibor beraylik ikkinchi oyat bilan uchinchi oyatdagi olloh ikkinchi oyatda lam oyatdadeyapti uchinchi oyatda oyatdaolloh olmadi desa ular oldi endi shu narsani inson o'ziga tasavvur qilib ko'rsin biz inson tarzida xotin olishimiz farzand tutishimiz joiz lekin shunga qaramay agar siz tasavvur qiling xotiniz emas yoki bolangiz emas bir ayol bolani sizga kimdir kelib mana shu seni xotining mana shu seni bolang deyaversa yoqadimi e men bilamanmi o'sha xotinim bo'lsa bolam bo'lsa sen bilasanmi deysiz holbuki siz asli bo'lishingiz bo'lishi mumkin u xotiniz yoki bolangiz lekin birov kelib sizga mana seni xotining deyishi xotinim emas emasdeb tursangiz ham yoki mana s seni bolang deyish yoqmaydi endi qanday qilib asli xotini bolasi bo'lishi mumkin emas zotga odam o'tirib olib mana shu ollohni ayoli mana shu ollohning bolasi deydiollohdeb turibdi u olloh olmaydi desa u oladi deydi xotin oladi deydi bola oladi deydi sherigi bo'ladi deydi o'zi biladimi sen bilasanmi o'zingga shunday qilsa yoqmaydi ollohga nega bunday qilasan keyin ularni sifatlab aytadiki ular hech bir narsani yaratmaganlar o'zlari yaralganlar mana shu yerda bir shubha chiqadi shunga javob berib o'tishligimiz kerak olloh qur'onda iso alayhissalom haqida aytadi olimron surasining qirq to'qqizinchi men loydan tuproq hay'atini qush hay'atini loydan qush shay'atini ko'rinishini yaratamanda unga puflayman ollohning izni bilan qush bo'ladi deganlar nasroniylar aytadiki iso masihni iloh ekanligiga sizlarni kitobinglarda ham dalil bor deydi qani dalil desanglar aytadi mana olimulon surasini o'sha qirq to'qqizinchi oyatda olloh o'zi aytyapti iso aytgan men loydan qush yarataman ahluqu deyapti va keyin unga jon beraman deganlar pu deyman uchib ketadi va furqon surasida aytyapti mana olihanglar hech narsani yarata olmaydi jon berolmaydi degan demak yaratmagan jon bermagan maxluq olhaemas ammo yaratsa jon bersa xoliq bo'lishi kerakmikan ha bo'ldi masih holiq deydi chunki mana o'zing aytding olimmuro surasining qirq to'qqizinchi oyatida masih yaratgan ekan jon bergan ekan nima deysan bunga tushunmagan odam mana shu paytda e rostdan ham deb bularni gapiga shubhasiga aldanishligi mumkin bunga nima deb javob beramiz birinchidan bu muhkamni qo'yib mutsoga ergashish qur'onda qancha aniq tiniq muhkam oyatlarda olloh masih ibn maryam u bashar deb qo'yibdi sen qur'onga ishonsang olimron surasidan hujjat keltirsang boshqa masihni bashar degan oyatlarga nima deysan unda basini olib basin tashlaysan bu bir ikkinchidan o'sha <şu ayette> oyatda <ayette> ham o'zi biiznillah deb turibdilar iso alayhissalom modom u ollohning izni bilan bo'lar ekan agar iso alayhissalom iloh bo'lsalar qanaqa iloh bo'ladilar u izn so'rab ish qiladigan iloh iloh izn so'rab ish qiladimi birodar iloh bo'lgandan to'liq vakolat o'zida bo'lishi kerak hech kimdan izn so'rab ish qilmaydi u biiznillah deb turganliklari dalilki iloh maslar olloh izn berdi shuning uchun shunday uchinchidan u yerda men tuproqdan qush yarataman deyaptilar bu degani yasayman ma degan ma'noda ishlatilyapti xaloqo sanoa ma'nosida kelyapti agar haqiqiy iloh bo'lsalar tuproqsiz yasasinlardeshi tuproqni kim yaratib berdi iso alayhissalomga olloh yaratib berdi demak baribir allohga muhtoj bo'lyaptilar muhtoj bo'lganliklari dalilki iloh emaslar keyin ruh puflayman deganliklarida ham u kishiga puflaganda ruh kirib ketishlik hislatini kim bergan olloh u kishini ruhulloh deb nomlagan olloh bergan ruhni puflab boshqa maxluqlarga ruh kirgizyaptilar demak bu hammasi ollohni o'zini qudrati bilan bo'lyapti degani shuning uchun ham hech bu mana bu oyat narigi o'sha olimo surasidagi oyat bilan teskari kelib qolmaydi narigiisida yarataman deyapti mnsida de yaratolmaydi deyapti deb bir biriga qur'onni teskari qilinmaydi fahmlar bir biriga teskari odamlarda qur'onni jamlashni bilish kerak keyin aytadi ular o'z nafslariga zararga va foydaga molik emaslar ya'ni o'zidan o'zi uz zararni aratolmaydi va o'ziga o'zi uz foydani olib kela olmaydi endi birovga qanday foyda beradi masalan iso alayhissalomni iloh deyotganlarga ham shunday ular aytadiki iso xochga osildi deydi biz iso alayhissalom haqida to'g'ri fikr qilamiz <imle> ulardan ko'ra ular olhasiga yomon gumon qiladi chunki o'zidan zarar daf qillmadi olhamiz deydi hochga osildi biz aytamizki iso alayhisalom hochga osilmagan osmonga chiqib ketganlar iloh demasakda de, ulardan ko'ra ular iloh degan zotga to'g'riroq fikr qilamiz biz qanday qilib iloh xochga osiladi o'zidan zarar daf qilolmay birinchidan iloh emas shuning uchun ham ikkinchidan o'zi osilmagan ham endi nima uchun o'sha ilohlar haqida gapirilar ekan o'zlariga zararga ham foydaga ham molik emas ular deb shu zarar va foyda degan joyga urg'u beriladi sababi har qanday narsani ilohiylashtirish undan foyda kutish yoki zararni daf qilishni so'rash ortidan kelib chiqadi masalan pirlarga sig'inayotganlar ham ruhlarga qurbonlik qilayotganlar ham ha foydasi bo'lyaptida deb qiladi o'sha ishlarni boshimga bir zarar keldi balo keldida o'shandi qutqarmoqchiman o'zimni deb qiladi ana shuning uchun ham aytilyaptiki ular seni qutqara olmaydi qabrda yotganlarni ham mana ulardan badad so'rayotganlarga ham shu gap aytilinadi ular o'zidan o'zi bir zararni daf qilolmaydi qurt qumursqa yeb yotibdi attı, indalmay yotibdi ular o'ziga Uzu o'zi foyda jalb qilaolmaydi qanday qilib sendan zarar daf qilsin senga foyda keltirsin hamma shirkka mana shu uslubda keyin aytadiki ular mavut o'limga ham molik emas kimdir aytsaki unday emas masalan inson o'limga qodirku birovni borib o'ldiramiz desa biz aytdik inson ham boshqa maxluqlar ham qatilga qodir mavutga qodir emas qatl bilan mavutni farqi nima qatil degani ruhni ushlab turgan jasadni ishdan chiqarish keyin ruh uni ichidan chiqib ketadi yaroqsiz bo'lgandan keyin jasad maxluqlar mana shunga qodir qatlga ya'ni ammo maut nima jasad yashashga yaroqlik bo'lib turgan joyda uni ichidan ruhni sug'urib olish tashqi ta'sirsiz ana shu maut degan bunga hech kim qodir emas ollohdan boshqa hech kim qodir emas yani kim men o'limga qodirman desa u qatlga qodir u mana shu farqni tushunib olish kerak shuning uchun alloh aytyapti maut hech kim unga molik emas hayot hayotga <laughs> hech kim molik emas men hayot berdim deydi nima qilding desa erkak ayol birga bo'lgan bo'ladi ho'p o'lib qolsa hayot berolarmiding na ota na ona u oh, homilaga hayot bergan emas faqat kuzatib turgan ikkalasi ham unga hayot bergan olloh va nushurga ham nushur degani o'lgandan keyin qayta tiriltirish degani ularni hammasiga olloh molik endi mana shu oyatga qadar uchta işte oyat tavhid haqida bo'ldi bu va shirk yomonligi unga raddiyalar bo'ldi endi to'rtinchi oyat va keyingi beshinchi oltinchi oyatlarda qur'onga qaratilingan shubhalarga raddiyalar va payg'ambarga qaratilgan shubhalarga raddiyalar boshlanadi olloh aytadiki va kofir bo'lgan kishilar aytadilarki bu faqatgina bir to'qilgan to'qima narsa xolos o'zi to'qib oldi uni ya'ni qur'onni va unga bunda bir boshqa qavmlar yordam beryapti olloh aytadiki ular zulm va tuhmatni keltirdilar ya'ni qur'onga nisbatan ham payg'ambarga nisbatan ham zulm qildilar va tuhmat qildilar ularni davosi bo'yicha kofirlar aytyaptiki rasululloh salllohu ayhi vasallam o'zlari to'qib olgan ekanlar uni endi shu joyda o'zlari bir katta qovun tushirganliklarini bilib qolishadi bilamizki rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummiy bo'lganlar ular ham bizdan yaxshi biladi buni o'qishni ham yozishni ham she'rni ham bilmaganlar shuning uchun o'sha joyini to'g'irlashyapti to'qib oldi deb ha qayerdan to'qiydi ummiy bo'lsalar ha kimlardir yordam berib turibdida bunga deyishgan qovun tushirganlarini to'g'irlashyapti endi kimlardir o'zlari bilishmaydi yordam berib turibdi kimni nazarda <laughs> tutishgan ular aytishadiki mujohid rhm aytganlar yahudlarni nazarida <laughs> tutishgan kimlardir yordam beribdi yani deganda endi shu joyda e'tibor bering uni orqasida yahud turibdi degan gap hatto payg'ambarlarga aytilgan tuhmat ekan bu ularga qilingan zulm ekan bu endi bugun inson payg'ambarlar yo'lidan yursa da'vat qilsa hech bu narsadan ajablanmaslig kerak ekan tabiiy ha sen yahudnimalisan yevreylarni qulisan deb gapiriladi mujohid rhull aytyapti mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga quraysh kofirlari aytar ekan buni orqasida yahudlar yordam berib turibdi boshqa qavmlar unga yordam berib turibdi degani yahudlar deb taima qilyapti orqasida yahud turibdi yani, deydi ibn abbos roziyalohu anhudan kelgan tafsirda esa aytadilar qurayshda to'rtta qul bor ekan forsdan keltirilgan qul bo'lgan ekan ular nasroniylik diniga kirgan qullar tavrotni injildan ozroq shu rivoyatlarni bilgan qullar bo'lgan ekan keyin o'shalar islomga ke kirgan o'shandan o'rganyapti bu qissalarni va shunaqangi ahkomlarni deyishgan endi bu ham qiziq agar rasululloh slllohu alayhi vasallam o'ha sizlarni to'rtta qulinglardan kuril o'rgangan bo'lsalar qur'onni sizlar ham o'shandan o'rganib o'zinglar rasulullohdan avval aytib beringlar o'shani rasulullohga qolmasin sizlarga ergashsin odamlar modomi qullar bo'lsa keyin qullarni o'ziga kerak emasmi o'sha sharaf hammani o'ziga ergashtirish nimaga ular rasulullohdan foydalanadi an bu ochiqchasiga zulm rasulullohga ham va qur'onga ham shuning uchun ham zamah shu oyatning tafsirida aytadilar ular zulmni keltirdi deganliklarining sababi deganligining sababi chunki forsdan kelgan ajam qulni qulni fe'liga nisbat berishdi bu qur'onni u qur'onki arablarni fasohatliklari unaqangisini keltira olishdan ojiz bo'lgan qur'on fasih arablarga forsdan kelgan to'rtta ajam qul ustun kelgan emish arabiy qur'on to'qib zulmmi deydilar keyin de bu narsaga o'zi dalil yo'q rasululloh o'sha to'rtta quldan o'rganayotganliklariga bu zo'r tuhmat bu buyani ham zulm bo'lyapti ham tuhmat bo'lyapti endi aslida qur'onda kimgadir qaytlanmadi bu qarang umumiy tarzda qomun arun ha kimdir unga yordam beryapti deb gapirildi shuni umumiyligicha qoldirilgani ham o'zi afzal chunki hamma zamon va hamma makonga tushadigan uslub bo'ladi bu va buni hozir ham eshitasiz kimlardir bunga deydi o'rgatib turibdi bu gaplarni orqasida kimlardir bularni ta'minlab turibdi o'zi ham bilmaydi kimlarligini yani mana shunday deb tuhmat qiladi yo o'zi to'qidi derkan yo kimdir unga yordam berib turib to'qishligiga derkan endi yuqorida if degan narsani ham o'tib ketdik bunga ham aslida shar berishimiz kerak edi ular qur'onni if kun iftarof deyishyapti if nima degani aslida biror narsani to'ntarish degani masalan lut qavmini bilamiz oyoqlari osmondan qilib shaharlar bilan to'ntarilgan ular shuning uchun qur'onda olloh ularni ahva to'ntarilgan shahar olingan haqni botil deb ko'rish botilni de haq deb ko'rish ana shu if degani odamni kompis chapparilib qolsa shunday bo'lar ekan yani. chap chapni o'ng ko'rsatadi bular qur'onni if deb ko'ryapti yolg'on to'qima uydirma o'zlarini hayotlarini esa haqiqat deb ko'ryapti bu nimadan bo'lar ekan bu insonni qalbidagi kufrdan shuning uchun ham vaqolzina kafaru deb urg'u berdi yuqorida shu joyga kofir bo'lganlar shunday deydi haqni botil botilni haq deb ko'adiula agar shu kufr bunga sabab bo'lmaganda vaqolu deb aytib o'tib ketardi allazina kafaru deb o'tirmasdi xoslab allazina kafaru deyilayotganligining sababi mana shunda ularni shu kufr sabab bo'ldi haqni ular yolg'on tuhmat uydirma deb ko'rishliklariga hozir ham xuddi shunday deysiz siz qur'ondan olloh ayti deb tursangiz hadisdan rasululloh aytdi deb tursangiz yolg'on aytyapsan o'zingcha gapiraverma deydi sizga qarab kim shunday desa bilingki bu odamni qalbida kufr bor ana yani shu kufr uni haqni ifk deb ko'rishligiga sabab bo'lyapti o'zing to'qima deydi qayerdan o'zim to'qiyapman men qur'ondagi gapni aytyapman hadisdagi gapni desagiz ham tushunmaydi keyin bularni yana bir uslubiga e'tibor bering illa illa ifk buni ham avval suralarda ko'p o'tdik <laughs> hech narsa emas bu o'zi ha bor yo'g'i buda deb gapirish uslubi ya'ni yerga urib olib imkon qadar haqoratlab tashlab haqni keyin ha axir mana man bu gaplarni gapiryapti to'g'riku bu desa ha endi deb ozgina keyin uzr berish hamma vaqt botil ahlni mana shu sifatni ko'rasiz mu'rjiyalar havorijlar va tog'utlar hammasida shu uslub bor haqni pisan qilmaydi hech kim emas deb gapiradi ha keyin ha shuncha narsani gapiryaptiku desangiz ha endi ozroq o'qib olganda deb keyi o'zini o'zi oqlab qo'yadi ana shu nima uslub in haza illa degan uslub ma ko'p keladi bu doim kofirlarni gaplarida keltiriladi keyin aytadikiular zulm va tuhmatni keltirishdi buni tushuntirdik kimdir o'rgatib turibdi deyish zulm va dalilsiz gap bo'lganligi uchun tuhmat hozir ham xuddi shu gapni gapiruvchilarga davo shu bu tuhmat orqasida yevrey turibdi degan gaplar qaysidir davlat uni orqasida ta'minlab turibdi deydi bular hammasini javobi bor zor degani yolg'on guvohlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar yolg'on guvohlik haqidakaboirlar kaboirni sizlarga xabar qilaymi deb yonboshlab yotgan joylarida o'rnlaridan turib o'tirib ala shahadatu zur ala shahadatu zur deb takrorlaverdilar ogoh bo'linglar yolg'on guvohlik bi berishdan ogoh bo'linglar yolg'on guvohlik bi berishdan deb hatto sahobalar sukut qilsalar bo'lardi deb qoldilar de, ko'rmagan narsasiga mana shu palonchani odami deverish mana shu zur zor deyiladii hisobi bor keyin zo'rni yana bir ma'nosi bor agar bir qozi bugun kimlardandir pora olib <laughs> hukmni <laughs> avvaldan o'shalarni foydasiga hal qilsada keyin ularni foydasiga guvoh izlasa ana shuni shahodati zo'r deyiladi avvaldan hukmni hal qilib qo'ygan endi o'shani oqlab berish uchun guvoh izlayapti ana shunga o'xshash bir odamlar avval o'zi botil e'tiqod tutib oladida keyin o'sha botil e'tiqodiga dalil izlaydi ana shu ham zo'r deyiladi yolg'on guvohlik izlashla' hozir qurayish aynan shunday <laughs> qilyapti qur'onni o'zi yolg'on deb olgan avvaldan botil e'tiqodni yani. tutib olgan endi o'sha gapini tasdiqlash uchun hujjat izlayapti u hujjat nima ekan birinchi o'zi to'qigan degan gap rasulullohga zulm ikkinchidan unga boshqalar yordam beryapti degan gap bu tuhmat rasulullohga har qachon ahli bidat ana shunaqa bo'ladi birinchi botil narsani o'zi e'tiqod qilib oladida ana hozir botil hukmni chiqarib pora sabab keyin guvoh izlaganidek bu kishi ham botil e'tiqodni qo'yib olib keyin botil e'tiqodiga ke dalil izlaydi takfirchisida ham mana shuni ko'rasiz murjiyasida ham boshqa adashgan firqalarda ham mana shuni ko'rasiz avval e'tiqod qo'yib oladi keyin qur'on sunnatdan dalil izlaydi unga topadi u albatta o'zining gazagiga dor bo'ladigan dalillarni lekin botil to'g'ri uslul nima shuning uchun ham avval dalil oling dalil o'qing qur'on sunnat keyin e'tiqod chiqaring undan ana shu zo'r ya'ni, yani yolg'on tuhmat dalil olish uslubi bo'lmaydi shunda keyin yana bir shubha keltirdi ular beshinchi oyatda aytadi aytadiva yana aytishdiki ha bu o'tmishdagilarning asotir ya'ni afsonalari xolos uni u yozdirib olgan u unga erta ertayu kech imlo qilib turibdi endi yuqoridagi gaplar o'xshamadida mana javob berildiku unga rasululloh o'zlari to'qiydigan shoir bo'lmaganlar va kimdir rasulullohga o'rgatib ketganligiga dalil yo'q o'shalar o'zi nimaga unda chiqib uni aytmayapti deyilsa endi yangi bahona topib chiqishdi unda nima emish o'tmishdagilarni afsonasi ekan bu nimadan ular bunchalik haqqi sarkashligi nima qilib bo'lsa ham shu qur'onni chiqarish kerak ularni shu xislati nimadan kelgan desangiz ular aslida qur'on kelib ularni jamiyatdagi ular o'rnini tushirib qo'yayotganidan norozi qur'on kelib ularni oddiy odam qilib qo'yyaptiku qullari bilan tenglashtirdi ular manfaat ko'rib turgan tuzumni botil deyapti qur'on hamma narsani sababi mana shunda asida hozir ham xuddi shunday odamlar kelib unday deding bunday qilding deb haqqa bahonalar qiladi asliular bahona asli ularni o'sha şey, yarasiga tuz tepgan narsa alamini keltirgan narsa u manfaat ko'rib turgan tuzumiga siz zarba berasiz shuning uchun keyin shu nimadir deb buni botil deyishga harakat qiladi unga patvo berding un noto'g'ri qilding deb bahonalar shundan kelib chiqadi o'tmishdagilarning asotir nima degani asotir degani satrdan olingan ya'ni satrlarda yozib ketilingan o'tmishdagi afsona va hikoyalar degan ma'noni beradi bu ham qur'onda juda ko'p keldi kofirlar doim shunaqa qur'onni asatirul avvalin deb nomlaydi va haligacha bu hislatni topasiz oltinchi asrni sarqiti deb gapiradi eskicha deydi ya'ni ana yani shu asatirul avvalin deb qur'on tushgan zamonda aytgan odamlarni ayni gapi endi buni kim aytgan asli qur'on e tushayotganda nasribni nazr ibn xoris al abdariy degan odam bo'lgan <laughs> u yahudlarni nasroniylarni kitoblarini o'qib yurgan deyilgan yoki forslarni fors imperator, imperatorlarini isfandiyor rustamga o'xshagan qo'mondonlarini tarixlarini o'qib yurgan ekan endi qur'onda qissalar aytilinadiku ki? qurayshga kelib aytgan ekanki men man, mana shu tarixlarni bilaman men menm tarixchiman bu bir tarixchi xolos bu ham o'tmishdagilarni qissalarini u kimdan bu kimdan eshitib olgan o'shalarni aytib yuribdi o'zi hech payg'ambar bu degan qurash keyin shu gapni o'sha nasr ibn nasihoris al abdariydan o'rganganda ular hamkeyi mana afsona o'tmishdagilarni undan yozdirib olyapti kimdandir degan endi shunaqa darajada bu illat odamlarga ko'char ekanki bugun aytyapmiz yana har qanday ahli bidatda saroy mullasidami havorij takfirchisidami so'zmi so'z sus, shu gapni topasiz da'vatchilarni da tanolmaydi hech qaysi ularni ikkita toba bilan ayblaydi ikkita toba degani bular o'zicha o'qib olib o'zicha yozib olib keyin chiqib bir tarixchi tarzida gapirib beryapti xolos bu gaplarni o'zi bular umuman ahli ilm emas bular o'zi tolib ilm ham emas bular deydi ayni shu uslublarda gapiradi endi nima uchun ular qarang katabaha deyishmayapti chunki <laughs> bilishadi de, kataba degani yozdi degani rasululloh sollallohu alayhi vasallam yozib bilmaganlar endi o'sha qopqonga tushib qolmasligi uchun ikkita tabaha yozdirib olgan depti ikkita taba degani kimgadir yozdirib olish degani yoki kimdir unga yozib berishi degani o'zi yozishni şey ya'ni bu ham shundayligicha hozirda davom etayotgan gap sen deydi kimlardir de senga yozib bergan narsani chiqib o'qib beryapsan deydi o'sha kimlardir senga ham yozib bersin sen ham chiqib o'qib ber bir ko'raylik qani qo'lingdan keladimi senga oson ekanda kimdir yozib bersa chiqib shundaygina o'qib berishni qani senga ham yozib bersin o'sha odam kimlardan chiq sen ham o'qib berchi ko'raylik qilolmaydi bu ochiq tuhmatdan boshqa narsa emas keyin e'tibor bering tumla unga imlo qilib turilibdi imlo degani tashqaridan kimdir unga bir narsani qulog'iga shivirlab turishi degani bunday deb ayt bunday deb ayt o'rgatib turish degani sodda qilib aytganda rasulullohni orqalarida odam turibdi ekan rasululloh shunchaki diktor tarzida aytib beryapti ekanlar ular orqadagi maxfiy kuchlar ekan hozir ham shu davolar bor bular deydi shuib o'qib beradi ular orqasida qandaydir maxfiy tashkilotlar turibdi deydi sizlar bechoralar juda mazlumsizlarda shu maxfiy tashkilotlar sizlarni topolmaydida shu bizga keladi keyin sizlarni ham topsinda ular hammadan hamma yoqda yashirinib qochib yurgan odamni maxfiy tashkilotlar topib uni gapirtirar kanda ular shunday oson omon yurar ekan ochig'da maxfiy tashkilotlar ularni topolmaydi ekan olmaydi ekan qanaqa gap bu ana shu yani maxfiy tashkilot degan joyiga dalil tumla majhul dalilmaulsida keltirilgan qarang kimlardir tomonidan imlo qilib bunga kimdirligini bilishmaydi hech kim bugungi tilda hozirgi zamonda aytganda bu mazonlar deydi moson tashkilotlar bular ularni orqasida bu turganlari keyin va bukratanasia degan joyiga e'tibor bering bukro ertalab degani asil tushdan keyin kechki payt degani ya'ni maqsadi ularni tinimsiz ertayu kech sen gapiraveryapsan kimlardir senga o'rgatmasa qayerdan gapirding buncha gapni deb tana qilishgan ular qur'onga bu tana haligacha bor bu. bular deydi yigirma to'rt soat internetda o'tirib gapiradi ertayu kech tinmay dars chiqaradi bularni da kim ta'minlab turibdi boshqa ishi yo'q bularni qaradedi ertayu kech degan gapni so'zma so'z ishlatadi qur'onda anah olloh kofirlar haqida aytgan gap ular shunday degan haqqa qarshi ertayu kech chakagi o'chmaydi u degan haqiqatdan shundayda mana qarang rasulullohga tushgan bu qur'onlar qur'on oyatlari ertayu kech tushib turgan endi mana shu yerdan bir foyda chiqadi yana bu din qur'on sunnat shunaqangi narsa ekanki ertayu kech u bilan shug'ullanmasangiz sizga ichidagi ma'nolarini yani bermaydi ekan bu bugun bu ham lekin ko'p odamlarga unutib bo'lgan ichimizda saroy mullalariga ham taklifchilarga ham dinni birashura kitob deb o'ylaydi ular ha bunisi keladi takfirchi havorii usuli salasa islomni buzuvchi amal ana shugina din shu bilan o'zi go'yoki haqqa yetishdi u bu buyoqda bunisi ham muhtasarqoya bu ibodat islomiya degan shu u sariq kitobchalarni ko'tarib kelib o'shanigina o'qiydi din go'yoki shu bo'ldi endi unisi ham ahli ilm bo'ladi oladi o'zicha bunisi ham ahli im bo'ladi keyin ertayo kech kitob o'qisangiz sizni malomat ham qiladi l nima kerak ekan erta yoki kech tindmay dars chiqarib kitob o'qib deydi ey nodon bu din biashura kitob bilan o'rganiladigan din emas ekan kofirlar guvohligidan mana va haqiqat o'zi bo'lgan narsa hamki bu shuning uchun kofirlar buni guvohlik bergan kimdir kofirni guvohligini qabul qilasanmi demasin ya'ni rasulullohni siyrati shunday bo'lgan ekan buk qur'on tushib turgan ertayu kech rasululloh qur'onni sahobalarga o'rgatib turganlar shunaqa bo'lib o'rganilgan bu din agar quruq birashura kitobga cheklanib sen takfirching ham saroy mullang ham u kimni kitobi bo'lishidan qat'iy nazar boshimiz ustiga u birashura kitobchalar u muhammad ob kitobi bo'ladimi o'zimizdagi birashura mayda chuyda kitobchalar bo'ladimi lekin bu din emas bu din bukatanas o'qish bilan o'rganiladi ammo johillar buni tushunmaydi shuni ham balki ayb deb biladi ular endi bir nuqtaga e'tibor beraylik yana beshinchi oyat bilan to'rtinchi oyatdagi farq to'rtinchi oyatda dedi beshinchi oyatda vo ya'ni allazina kafru degan joyi kelmadi nima uchun to'rtinchi oyatda keldida o'sha allazina kafaru degan joyi beshinchi oyatda kelmadi yani mana shu dalilki tepada kelganligi o'zidan o'zi kelib qolgan emas u shuning uchun aytdik haqqa nisbatan o'zi to'qib chiqaryapti uni o'zingcha gapiraverma deyish kofirlarni odati ammo o'tmishdagilarni afsonasi deyish bo'lsa yozib oldi kimdir aytib turibdi unga ertayu kech degan gaplar bu kofirlardan kofirlarga taqlid orqali aytilmaydigan gap o'zicha aytmasligi mumkin lekin kofirga taqlid qilib aytadi o'zi biladimi bilmaydimi undan qat'iy nazar shuning uchun ham birinchi to'rtinchi oyatda ya'ni allazina kafaruga urg'u berildi keyin beshinchi oyatda allazina kafru demadi qolu ular aytdilar muhimi nima bo'lganda ham buni ham kofirlar aytadi albatta ammo tepadagini aniq kofir aytadi pastligini esa bu unga taqlid qilib aytadi yoki yana bitta farq bo'lishi mumkin tepada aytib pastda aytmaganligini bu ixtisor qisqartirilganidan tepada aytganligiga kifoyalanib pastda allazina kafaru deganligi takrorlab turilmagan endi bunga nima deydi javoban olloh qul javob bering deydi ana shu yerdaham yana ko'p aytamiz biz bunaqangi narsalarga to'g'ri biz hammasiga bitta bitta o'tirib ular bilan pashaklashib o'tirmaymiz lekin umumiy tarzda javob berib qo'yish kerak ekan boshni qumga tiqib olib olloh bilib turibdi meni kimligimni deb o'tirilavermaydi umumiy tarzda shubhalar artib qo'yiladi hamma bilan bahslashmasa ham garchi shuning uchun aytyapti alloh qo'l ayting shulargasamovatu yerdagi sirlarni biladigan zot tushirdi uni albatta u g'ofuru rohimdir endi savol bu nimasi javob yuqoridagi gaplarga samoat yerdagi sirlarni biladigan zot tushudegan birinchidan <laughs> um, kitablarda, ular aytdiki o'sha asandiyor qissalarini o'rgangan nazrimni xorisga o'xshaganlar bu odam shunaqa qissalarni kimdir unga o'rgatib turibdi dedi yahudiylarni kitoblaridan nasroniylarni kitoblaridan ularni kitoblarida yo'q gaplar ham kelyaptiku bu qur'onda uni qayerdan o'rganyaptilar undi uni demak samoatu yerdagi sirni biladigan olloh samoatu yerdagi tarixlarni biladigan olloh aytyapti uni shuning <laughs> uchun ham o'sha kitoblarda na tavrot na injil na an asfandiyor rustamni kitoblarida yo'q gaplar kelyapti u qur'onda ikkinchidan shu gaplarni hozir rasululloh to'qib chiqarayotgan bo'lsalar olloh nomidan kimlardandir shu yo'lda foydalanayotgan bo'lsalar o'zlarini shaxsiy g'arazlari uchun shuni olloh bilib turibdimi yo'qmi tabiiy samoa yerdagi sirni biladi deyapti olloh o'zini nomidan yolg'on gapirayotgan odamni qo'yib qo'yadimi bu ham doim aytdik bir davlat bugun o'zini pul birligini rasmiy hujjatlarini ishlab chiqaradi muhrini pechatlarini keyin shuni soxtalashtirganlarni bilsa qo'yib qo'yadimi olloh biladi hamma narsani samo yerdagi sirlarni bir odam chiqib men payg'ambarman deyaptida olloh nomidan gapirib turibdi olloh uni qo'yib qo'yadi hech qachon qo'yib qo'ymaydi ana shu qo'yib qo'ygani qo'yganidilki yolg'on gapirgani yo'q u kishi olloh nomidan ana hozir ham shuni aytamiz kim agar bizga aytsaki sen dinni o'zingni shaxsiy g'arazingga niqob qilib ishlatyapsan desa biz u odamga aytamiz qani kel kim agar dinni shaxsiy g'araziga niqob qilib ishlatayotgan işte, bo'lsa olloh sharmandasini chiqarsin jazosini bersin shuni dunyo oxiratda ular mana shu paytda qochadi men la'natlashmayman u kishi laabolmayi sen la'natlashmasang unda tuhmat qilishni ham bilma la'natdan qo'rqsang musulmon odam tuhmatdan ham qo'rqishi kerak maqsad ana shu olloh bilib turganini dalil qilinadi da'vatda haqligiga olloh bilib turibdi hamma nima qilayotganligini agar olloh nomidan yolg'on gapirib kimlardadir qanaqangidir davlatni foydasigami o'zimizni foydamizgami u dinni niqob qilayotgan bo'lsak olloh jazoyimizni bersin haq odam hech qachon bu narsadan qo'rqmaydi ammo botil ahli qo'rqadi chunki ular dinni dəvlətdə o'ziga davlatiga niqob qilib ishlatadi bunga o'xshagan ma'noni ahqof surasining sakkizinchi oyatida ham o'tdik mavzu avvalda o'qidik buni ya'ni samovat u yerdagi sirni bilib turganligini allohni guvohligini da'vatni haqligiga dalil qilinadi uchinchi ma'nosi samovatu yerdagi sirlarni bilayotgan zot sizlarni tuhmatinglarni ham bilib turibdi undan qo'rqinglar degan endi savol nima uchun oyat innahu kana g'ofuru rohima degan ism bilan yakunlandi albatta u mag'firatlik rahmlidir buni birinchi ma'nosi ular shuncha sarkashlik qilyaptiku haqni <haktı> yolg'on deyapti rasulullohni shoirga to'qimachiga chiqaryapti qur'onni asfandiyorni gapiga tenglashtiryapti ularda ham bir savol tug'ilgan shu paytda nima uchun biz ham shunchalik sen haq deyotgan narsani yolg'onga chiqarsakda olloh bizni qo'yib qo'yyapti buni sababi tushuntirilyapti chunki alloh mag'firatlik va rahmlik senga tavba qilishga imkoniyat beryapti senga rahmi kelyapti aks holda tezda joningni olib jazoingni berardi <laughs> ikkinchi ma'nosi <manası. gülüyor> ularni rahm ollohni rahmatiga va mag'firatiga chaqirish bu olloh o'zini mag'firatlik va rahmlik <laughs> degan ism bilan yakunlab shunday şey qilyapti biz doim aytamiz dushmaningizni burchakka qismang o'ziga tashlanadi kalla mushtni burchakka qisganingizdek unga chiqib ketishga eshik qilib berish kerak ana shundek hozir ularni hamma gaplarini raddiya qilib burchakka qisilyaptiku qarang to'qib oldi desa unga u raddiya kimdir yordam beribdi desa bu u burchakka qisilib oyapti ular bu ularni battar haqqa tashlanishligiga sabab bo'lishi mumkin kalamushga o'xshab keyin alamini oladi ana shuning uchun ularga chiqib ketishlik eshigini ishora qilyapti olloh u eshikki allohni mag'firatiga rahmatiga qarab chiqinglar tavba ya'ni bo'ldi olloh mag'firatlik agar tavba qilsanglar g'ofur rahmatlik agar tavba qilsanglar rahim ana buni buruc surasidagi oyatga o'xshatilishi mumkin albatta mo'min mo'minlarni fitnalab so'ngra tavba qilmaganlarga jahannam azobi bor deydi o'sha yerda ham e'tibor bering mo'min mo'minlarni fitnalagan zolimlarga azob bergan degan yani olloh eshik ochib beryapti tavba qilmasang tavba qilsang kechiraman hasan basih shuning uchun mana shu oyatni tafsirida aytganlar ollohni karamini qaranglar ular ollohni avliyolarini o'ldiryapti olloh esa ularga eshik ochib tavbaga chaqiryapti degan mana bu yerda ham xuddi shunday ular ollohni payg'ambarini to'qimachiga chiqaryapti so'zini uydirmaga chiqaryapti olloh esa o'zini mag'firatlik rahmlik ismini keltirib ularga eshik ochib beryapti Ibn Kesir, etkiler, yani, bileyim, ham shu oyatning tafsirida aytganlar bu oyat ularni tavbaga chaqirishdir deganlar ya'ni g'ofuru rohim ismi bilan yakunlanganligi endi bundan keyingi oyatni ham bugun mavzuda o'qimoqchi edik vaqtimiz yetmadi ya'ni payg'ambar alayhissalomni oddiy odam bozorlarda yuradiku axir deb ayblash inshaalloh keyingi darsda mana shu yettinchi oyat tafsirida davom de etamiz أشهد أن لا إله <سؤال> إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك والله أعلم